Vay. Hey, qopsan umanda yataveramsa? Voyjon, opa, birdan uxlab olaychu. Ashtaqil, ha, cho'shqidak yat, cho'ng bo'lib qolganda sat olishni bilmagan. Hey, qo'shni xo'lim oldida sat emasmi? Voy, qo'shni xo'lim oldida sat olsa oldiga chiqmasam bo'ldi-ku. Hey, to'la og'zimga gap sanmay qo'pay o'rningdan. Tushkunimi tomoq yeymiz opa. Hey, sen yeyishni qiymidimi? Samirib bo'lib ketgan holin qarab qaqab yey. Dinozavr sen. Hey, yeyishimni cho'mib ketib bordi. Hey, to'y qilmay yuramsiz mushta? Ha? Hey, mushta yursan qiyirib ketmamsa? Voy jon, opa to'y qilsa qiyirishni kechiktiramdik-a. Hey, to'la og'zimni ochmajimi? Voy, to'y qilganning nima foydasi bor, opa? Bir do'stimni 3 qitim to'y qilib bo'ldi-ku shundan bilan. Ha, qanday-a? Foydasi bo'lmasa, do'sting 3 qitim qilamda? To'y deganni zo'labli quvog'ini bo'lmaydi. Ganjo kelmisi bika, opa. Hey, opa dema meni. Mening sendek opam yo'q. Osh, odamni ezg'tirib, mening sendek kuyimsiz balam yo'q. Yaxshimi, acha. Hey, bizang og'zingga birni qo'ymajimi, Ilbika? Hey, men navra baxmamdim. To'yingni ko'may o'ylab ketamdim. Hey, qanchalik ömrüm qaldı mening? Mushkim, shayda bir putqulamda jon yo'q, bir qiyirg'anda. Hey, bir o'lgich bir balangni bir qilib beraytsam, nimachilik qilib ketsa? Hey, opa, senigin bozorda quyundek chep patatding-ku. Hey, bizang og'zingga ma to'shayin tiqaytmajmi, ozga qil. 30 kirib qalding. Mushta yuribsan yana? Men chiqimda 20 yoshimda sen tug'ib bo'lganman. Yo, opa, 20 yosh vaqtimda muhabbatimdan og'rivetga uzang-ku. Ha, qanday qilib bersam bo'ladi? Na, taniq sho'g'y bolalar bilan aralashib yurding. Baxtli bo'lalam to'nglar bilan yurgan bo'lsang? Hey, opa, hozir u bol degan mishadagi cho'ng korxonchi bo'lib ketdi. Hey, bo'ytaqmika bola? Yo, mening do'stim bilan to'y qildi. Yey. Hijlanmaymish gapni. Devatamsa, hey, kichik chig'ida oldidagi go'shni tatqizib qo'ymaydi-ku. Hey, qarab baqa holingga, hey. Hey, yasan desa 10 kishilik yasansa, kunda maymundaq qilib yuzingni. Hey, shuncha seni birasimi olima demidi. Hey, qaysi biri sendek mushunda uxlab yotadi kechgacha? Do'stim Oliya dehshat uxlaydi, opa. Hey, u do'sting shu to'y qilib bo'ldi, shuni xotirjam uxlaydi. Soniyami to'y qilmadi? Umi vahshiy uxlaydi-ku mendek. Hey, shu kechki sendek uxlag'ashqa teqa oldiga odam chiqmayotadi. Ey, do'stim Kamila shunda boldir qopdi. To'y qilmadi-ku. Voy, shu o'zini sendek o'tirib qolmasin deb kunda boldir qopib tirishyapti shu. Voy jon, opa bir aqiq deganni atdiganda say bozorga ochiqmaydi, datsi yitlab men tanlavasin deb. Hey, og'zim to'la ochmadi deyaptimi? Voy, opa dedim-ku, muhabbat deganni zo'lig'ini bo'lmaydi. Voy, shu sendek bo'ytaq og'alarning hammasining og'zida mushi gap. Yig'ibda shu haq yaratma deydigina. Voy, men qo'g'ilishayotganlar xili bor. O'zim yoqdimidim shu. Vuchilla, talab yursang taz uchra bo'p qolmang jinim balam. O'qiringiz yaqinda yog'i jumlalarma cho'qsidek bo'lib ketibdi. Sizning bu o'qiringizga chiqib bo'g'ichi bolalarning oksigini yetishmay qolmasin, qizim. Hozirgi bolalarni chu beliq tutgandek bunda qamoq tashlab qo'yib, saqlab tursangiz bo'lmaydi. Boshqa beliqchilar suvga sakrab tushib, gilidan tutib, sening qamoqingga tushib bo'lganmi, qamoqdan sug'urib ilib qochib ketalaydi, jumi. Shunga dadurdek kallangni obdan ishiltib, ahvol qarab ish tutda bolam. Opa, pek tajribali ekansan, jumi sen. Ey, qizim. Apang shu chaqda mening gilimdan bir yulib haqning qamoqidan tatib olgan biti, texch qo'yib bermayapti.